Assalomu alaykum, aziz kanalimiz a'zolari. Леса ishlab chiqarishni yana davom ettiryapmiz. Hozirda mana 630 mingligi леса miz chiqdi, tayyorladik. O'sha поддон lari profildan, oyoqlari 1,5 стенка. Endi стенка ni biz to'g'risini aytaylik. Yolg'on gapirib sotgandan ko'ra to'g'risini aytgan yaxshi. Sifatiga bexijolat, har tomonlama mukammal baquvvat qilganmiz. Поддон larni ko'rishlaring mumkin. Mana profil bo'lgani uchun bizniki 20 so'm, 30 so'm farqi bor. Lekin bu 660 ming so'm to'rttaligi, ko'rishlaring mumkin. Xudo xohlasa, заказ bersalaring, tayyorlab beramiz. Bu yerda ham bor, mana uni ham mana ishlab chiqaryapmiz, tayyorlayapmiz. Xudo xohlasa, заказ beraverasizlar. Inshaalloh, 600 mingligini qilib beraveramiz. Ko'proq olsa, объем ga qarab beramiz. Hozirda 630 minglik, 660 minglik bor, keyin bitta 680 mingligimiz bor. Toza 1,7 стенка, ichi ham, tashi ham, hamma yo'q, garantiyasi bilan beryapmiz. 680 chiqyapti. 1 so'm shu o'tib beradigan joyimiz bor ko'proq olsa. Shunaqa. Sog' bo'linglar. Inshaalloh, mana yana davom ettiryapmiz. Bu tomonda bor edi, hammasi tugab ketdi. Bular mana yangi partiya chiqyapti. Xudo xohlasa, yana davomiga harakatdamiz. Manzilimiz Yaypan, O'zbekiston tumani. Telefon qilishlaring mumkin: 90 533 56 53, 90 533 56 53 manzilimiz. Inshaalloh, заказ laringga qarab chiroyli qilib, garantiyasini qilib beramiz. Ya'ni ichi ham, tashi ham 1,7 bo'lsa, o'shanga qarab qilib beraveramiz. 660 mingdan ham berdik uchtaliklarini. Mana albatta joylashgan, hozir chiqaryapmiz. Без краска olaman desa, без краска ham bor. Buni ham qilib beraveramiz. Краска siz yanada tushadi, arzonlashadi. Rahmat.